Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlarimiz. 3-fevral sanasidagi tabriklarimiz davom etyapti. Ayni paytda Ishtixon shayxlardamiz. Hozir birgalikda Dilshod onajonimiz tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz barcha farzandlar nomidan xonadonlarga xursandchilik ulashamiz. Ketdik. Xonimlar va janoblar, qadrli onaxonlarimiz, mana shunday faizli xonadonga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz, bugun yaqinlar tabrigi ijodkorlari sizlarni xursand qilish uchun albatta o'rinlarda shaxsiy bayramlarni nishonlayotgan Dilshod onamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Imkon bo'lsa bezovta qilmasak o'zlarini bitta gulduros qarsigilar ostida davramiz markazlar taklif etamiz. Assalomu alaykum, barchalaringizga a'lo kayfiyat tilaymiz. Onajon tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Avvalo ijodiy guruhimizni barcha yigit-qizlar nomidan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Umringiz uzoq, farzandlar baxtiga sog' omon bo'lishingizni tilaymiz. Ilohim, qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Bugun farzandlaringiz barchalari Dilnoz opamiz, Zohiddin akamiz, Mohiddin akamiz, Fahriddin akamiz hamda Gulshod opamiz birga birgalikda hamma-hammalari onajonimizni, bizni farishtamizni bugun tug'ilgan kunlari. Hayotlardan yangi bir sahifa ochib, dunyodagi eng baxtli onalar qatorida bo'lishlarini istaymiz. Alloh nasib etsin, kuch quvvat bersin, davlat bersin. Bitta niyatimiz bor, bitta orzuimiz bor. Otajonimni, onajonimni xat safarlarga jo'natib, hoji ota, hoji ona bo'lgan kunlarini ko'rishning eng oliy baxtimiz.
Çünkü dadajonim bilan ayjonim tinimsiz mehnatda bo'lib umrlarini gulday davrlarni o'tganini ham sezmay qoldilar. Biz farzandlar uchun 5ta farzandni bekami ko'z tarbiya qildilar, boy yetkizdilar, hammamizni ilmli, hunarli, uyli, joyli qildilar. Endi rohatu farovatimizni ko'rsinlar, hurmatu izzatda yursinlar. Albatta davrlarimizda to'g'rida turib duo qilib charchamasinlar, to'ylarimizda bosh-qosh bo'lsinlar. Onajonimiz dunyodagi eng mehribon insonimiz. Ko'nglimizni barhami, qalbimiz obi zamzami. Qancha mehr ko'rsatsak ham kamlik qiladi. Dunyoda borligi biz uchun baxtdir. Bugun dadajonim bilan ayjonimni xursand qilmoqchimiz. Onajonimizga ming rahmatimizni aytmoqchimiz. Bir narsani takror aytamizki, 5ta farzandni katta qilarkanlar, onajonimni peshonalariga ajin, sochlariga qor qiroqlar tushyapti. Otam bilan mehnat qildilar. Tinimsiz mehnatda bo'lib, biror marta obro' mansabga, bol dunyoga his qo'ymadilar, intilmadilar. Shu bolalar tarbiyasi uchun yashadilar. Endi o'rnini almashadigan fursatlar keldi. Dadajonim bilan ayajonim davralarini to'rda tursinlar, rohatu farovatimizda yursinlar. Bizni albatta qanday asrab avaylagan bo'lsalar, biz ham endi dadamni, ayamni asrab avaylashga tayyormiz. Hayotimiz davomida agar bilib bilmay xato gunohlar qilgan bo'lsak, ko'ngillarga azor bergan bo'lsak, ranjitib qo'ygan bo'lsak, onajonimiz bizni kechirsinlar. Biz onajonimizni, otajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bu yaxshi ko'rishni so'zlar bilan ifoda eta olmaymiz. Bugun tug'ilgan kunlarda dunyodagi eng chiroyli guldastani hadya etib xursand etishlik niyatimiz bor dedilar. Marhamat qilamiz, chiroyli gulroz qarsaklar ostida barcha farzandlar, nabirajonlar guldastalarni qabul qiling. Tabassum qiling. Albatta siz tabassum qilib tursangiz shu xonadonda hamma narsa ishlarini yurishib ketadi. Hamma kulib turadi, tabassum qiladi. Bilmadim, biz farzandlar har ishga qo'l uramiz, omadli, baxtli, barokatli yakun topadi deya opajonlarimiz, singiljonlarimiz takror aytyaptilar. Bunga barchasiga sababchi bo'lgan insonlarimiz
bizni suyangan tog'imiz, oilamizni qo'rg'oni, padara buzrukvorimiz. Hamda valideyi muhtaramamız, bizni dünyaya yorup alamge keltirgen insanlarımız. Tullara beydar bolup aytgan allaları, hamda ağızlarda çaynab turgan halol lokmana bolamge deb kelingan insanlarımız. Erta tongda kıblaga qarab, qo'llarim duoga açıp, ya Rabbim farzandlarımda omadini, baxtini ber diye aytgan so'zlari ile hayotda har işimiz omadli, baxtli, barokatli yakun topadi. Bugün, bugün, albatta sizni xursand qilish uchun tashrif buyurgan insonlarimiz marhamat. Guldastalar ila qabul qilasiz. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Şahlanın baba. Bugün xonadonlarda yaxshi kun. Albatta umr yo'ldoshingizni bugun tug'ilgan kunlari, shaxsiy bayramlari. Bugungi kunlarda endi sizga mikrofonni havola etaman. Hammani tabrik so'zidan sizniki boshqacha bo'ladi. To'g'rimi, noto'g'rimi? Umringiz uzoq bo'lsin, marhamat. Rahmat, rahmat. Salomat bo'lasiz. Avvalambor, assalomu alaykum aziz mehmonlar. Charchamadingizlar? Xudo xola yaxshi keldingizmi? Sizlar yaxshimi? Tabriklang yangi. Yaxshi. Mana bugungi kunda sababchisi bizni general bo'ladi. Sizlarga kimsin? Ikki yil bo'ldi ishga o'tganimga 26 yil ishlayman. Qanchasi bo'lmasdan. Salomat bo'lsin. Yuzga kiraman. Yuzga kiraman. Tabriklayman. Bugün okşa gitgenken kelmedi mi? Hammaga omad, sog' bo'lsin. Avvalan bor, dunyomiz tinch bo'lsin. Har kimni topgan yaxshi kunda bo'lsin. Hamisha sog'ligingizdan omon bo'lsin. Dehqonchilik kasbkorga baraka bersin. Reis bo'l, sizga rahmat. Salomat bo'lsin. Rahmat, salomat bo'lsin. Ishonchli bo'l. Hozir kelishdan oldin bir akamiz telefon qilgandilar. Endi qaysi o'g'lingiz bilmadim, men ismlarini so'ramabman. Dadajonim va ayjonimga bitta niyatim bor. Bugun ikkolarning rizoligini olish, duolarini olishlik, albatta ko'ngillari yo'l topishlik, Alloh nasib etsin, kuch quvvat bersin, davlat bersin. Dadajonimizni, ayjonimizni haj safarlariga jo'natamiz. Alloh xohlasa kelasi yil yozlarga chiqib dadamni, ayamni yubiley to'ylarini nishonlab beramiz, deyaptilar. Umringizga uzoq bo'lsin. Tanajoningizga sog' bo'lsin. Inshaalloh ona, hozir Shamsiddin buvam o'zlarini sal bilmaganlikka o'rayaptilar, lekin bu tayyorgarlik jarayonlarida Shamsiddin buvamning ham xabarlari bor, Shahobiddin tog'amning ham xabarlari bor. Hozir kelishdan oldin bizga bitta qo'shiq zakas qilgandilar, menda sovg'a bo'ladi dedilar. Hozir qo'yib beramiz uni ham. Ammo farzandlarimda nomidan men ushbu she'rni sizga o'qib berishim kerak. Bo'g'irdan akamnikimi, Faxriddin akamnikimi bilmadim endi. Boshim qo'yay bugun xoku poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyingizga mehribonim tanhoginam onajonim boringizga shukr ona boringizga neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz pok iymonim yorug' yuzlik qimmatimsiz dunyolardan topib olgan jannatimsiz boringizga shukr ona boringizga farishtalar o'tib o'n yo'l so'ringizdan ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanayin
aylanayin mening bolam degan tilingizdan boringizga shukr ona boringizga. Baxtimsiz siz neqlayman xumolarni. Rostligim siz yuzi qursin ro'yolarni. Allangizga alishmasman dunyolarni. Boringizga shukr ona boringizga. Bizni farishtamiz, bizni oqila onajonimiz, bizni jannatdan onajonimiz vaqtimizga sog' amon bo'lsinlar. Bugun niyatlarni ishamizlar. Bitta qarsa ichib qo'yamiz. Mana qo'yganda. Mana uyda egasi bo'lganda. Umr uzoq bo'lsin, katta inson bo'lsin. Ana endi onajonimizning niyatlarini eshitib olamiz farzandlarga, qolaversa shu xonadonlarga tashrif buyurgan mehmonlarga. Bir şovalarga bollarimda uchalasiga ham besh to'ylar qilib nasib ro'zaylar. Hammasini qo'shganlarimni qo'sha qarishlar yaxshi kunni ko'rib yurish nasib ro'zaylasin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Albatta sovg'alarni qabul qilib olasiz. Qizim ham bering bir. Opajonlarim o'zi qo'shiq aytmoqchi edi. Hozir qo'shiqlarni bir sovg'a sifatida qabul qilib olasiz. Jonli ijrolarda qo'shiq aytib beraman degandilar. Opajon kim? Do'st yo'q ekan. Mehringa ku umumanga so'z yo'q ekan. Sen qilgan bu duolar o'tlagini oldida tiz cho'kaman. Astara bola yiqilib ketmasin. Hajlarga yurganda, hajlardan kelganlarda mana shundaygina kutib olaylik. Nasib bo'lsa, yaxshi kunlar. Yuzlarga kirib yuring, ajoyib. Rahmat sog'ingiz. Rahmat sog'ingiz. Men bir qo'yaman. Sog'ligini qabul qilib olasiz. Bu ketib qolmay hozir. Albatta qizlar sog'lar. Sizni sha'ningizga albatta bitilgan she'rlar bor. Onajonlarimiz, opa-singillarimiz ijro etib beradilar. Bugun sizni tug'ilgan kunlar bilan tabriklab, barchalaringizga alo kayfiyat tilaymiz. Marhamat. Onajon, yaqinroq chiqasiz, marhamat. Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt, omad, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dünyada g'am ko'rmang, hech vaqt, hech qachon oshiqda qalbingiz to'ymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling, aziz qadrdon. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Shodlik, quvonchlarga bo'ling hamxona. Vaqt sizga bir umr bo'lsin toshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Tabassum bezasin yuzlaringizni. Kulgu tat etmasin ko'zlaringizni. Lolalar chinmasin izlaringizni. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dedilar o'tkinchi dunyo, bir kam dunyo. O'tkinchi dunyoda chekmang g'am alam. Yaqinlar baxtiga sog' bo'ling hardam. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Tilayman tog' misol mehring sabrlar, halovat tilayman sog'lik huzurlar. Allohdan siz uchun so'ray umrlar. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Ay, bu çok güzel bir zamanı.
Tabii ki bu işler çok iyi bayram ile mübarek olsun. Xonadonlardan yaxshi kunlar tark etmasin. Endi birgalikda navbatdagi sovg'alarimizni qabul qilasiz. Barcha yaqinlar sovg'asi albatta insonni xursand qilish uchun tug'ilgan kun tortlari, bayram tortlari marhamat qilamiz birgalikda. Topshir qo'yishlar mumkin tug'ilgan kun. Albatta Navira jonlarga. Endi bizani bu yoqqa kelishimizga bir inson yo'l boshlab keldi. Manzilni ko'rsatib albatta siz haqingizdagi juda ham yaxshi niyatlar, yaxshi tilaklar aytib, Tamara xola yo'l boshlab keldilar. Tamara xola kelin yonimizdan albatta. Tabrik so'zlaringizni aytib qo'yasiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Bugun mana opajonim Dilshodoyining tug'ilgan kunlari ekan. 100 yoshlarga kirib yursin. 100 yoshlarni mana shunday nishonlasin. Ochimdan qushaqarsin, o'g'il qizlarni huzurini ko'rsin. Nabiralar, abiralar to'ylarini ko'rish nasib etsin. Hamisha yuzidan kulgu, labidan tabassum arimasin. Eng yaxshi kunlari shunday bo'lsin. Tabriklayman opajon, 100 yoshlarga kirib yuring. Salomat bo'lasizlar. Ana endi barcha-barchalarga aloq kayfiyat tilaymiz va hamma-hammani davr raqslariga taklif etamiz. Bayram-bayram deb Oh,
çırayli Ah bu kabutar niye kilperi Ay yüzünü dar kumcu çırayli Nola kınamla meşap, kandam
Kelik yollarımız için kalbimizden bak sağlık dileriz. Onacan umurun uzağı bulsun, tanıcağınız sağ bulsun. Elbette hemşe şahadın kuvamına koşa karak hoca ota, hoca ona bugün kullarınızı hem kilipsiz, tabirleştik nasip etsin. Yubri tuylarınızı gelip dasırkollarda iştirak geçişlik nasip etsin. Farzanlarız, sizler dışarılarız ki ihsan dasırkolları yazgın diyem katarımızdan kem kımasan şiirdeki hemen mihmanlarına iştirak geçişlik nasip etsin. Azizler hemşe hanıdollarızdan bak omad, konç, hiç kaçan fark etmesin. Parıştalar nur soşu dursun. Vaktimizde otalarımız, onalarımız aman olsun. Bizde davranlarımız, boyunluklarımız. Konudanlarda bulgen kursançilik ayonlarında işte boyun tarmalarımızdan güzeltme borçlarımız mümkündür. İnternette yakınlar tabiriyorsunuz. YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarında çıkartın. Abone olmanızda oturduk oryantdaki videoların borçlarımız mümkün. Bayramdan yaşayıp dizeler, biz otalarımızda emeğim oluruzdur. Yaşı kulları konuşmakça aman olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yaptı bile sen. Yok, yetmeyin. Yok, yok.
Ha, kayınsinglimiz yüzlere kirib yursin. Qo'shqamni qo'sha qarisin. Doim shunday bo'lsin. Xolos, faqat yaxshi kunlar to'ylarga kelik. İnşallah. Yekonchiligimizga baraka bersin.